Assalomu alaykum hammaga yaxshimisizlar? Avtokredit 4:8 da bugun kech bo'lishiga qaramasdan Navruz bayrami arafasida Zikrullo akamizga Damas'chamizni qilib berdik. Damas'chamiz 2022-yilda ishlab chiqarilgan, aksiyaga tushgan mashina 5 million so'm pulga Hayot bankdan qilib mana o'sha jo'natyapmiz akamni. Akamni o'ziga ko'zlanamiz. Akajon, avvalambor mashina bilan tabriklayman. Rahmat. Tagidan shamolchalar o'tsin. To'ylarga, yaxshi kunlarga xizmat qilsin. Rahmat aka. Nima deysiz? Mana tez bo'ldimi? Bizlar halolmi? Mana Instagramdan ko'rib kelibsizlar. 5 million so'mdan qilib berdikmi? Shunday. 5 million so'm to'ladik, soat 2 da keldik. Ana o'zi Xudoga shukr olib ketyapmiz. Baraka topingizlar. Nima desam, halol ekan. Rahmat. Ilohim yurakcha nima podpiska bosib tashlaveringlar. Tamam, ilohim bundan keyingi mashinalarimiz zo'r inomarka bo'lsin. Shunaqa bo'lsin akajon, rahmat. Rahmat sizlarga. Aziz do'stlar, eslatib o'taman, ushbu kunda bizda boshlang'ich to'lov 10% hamda 15% bitta pasport evaziga hech qanaqa ish haqi kafilsiz qilib beramiz.